Esingizda bo'lsa, sizlar bilan aynan update, delete haqida gaplashganimizda where degan kalit so'zi haqida ko'rib ketgan edik. Ya'ni u nima qiladi, qanday ishlaydi, nimaga bunday kalit so'zni ishlatishimiz kerakligi haqida ba'zi ma'lumotlarni ko'rgan edik. Va bugun ham sizlar bilan, ya'ni select statementda ham xuddi shu narsa haqida biroz gaplashib ketsak. Ya'ni tasavvur qiling, sizga maxsus bitta odamni yoki o'sha odamga tegishli bo'lgan bir nechta ma'lumotlar kerak bo'lsa nima qilasiz? Albatta where kalit so'zidan foydalanasiz. Misol uchun siz aytishingiz mumkin, ya'ni select, ya'ni biz postlarni, ya'ni bitta odamga tegishli bo'lgan postlarni chiqarmoqchimiz. Misol uchun first name deymiz. Ya'ni first name kim? Ya'ni from keling ID'sini olaylik. ID va first name'ini olaylik. From users. Misol uchun foydalanuvchilar. Bizda Ali, Lola, Bobur, Ziyoda va hokazo foydalanuvchilarimiz bor. Misol uchun bizga Boburni yozgan postlari kerak. Ya'ni nima qilamiz? Faqat Boburni yozgan postlari kerak. Uning uchun biz select kalit so'zini tanlaymiz va Boburni yozgan postlarni ID'larini so'raymiz. Ya'ni title'ni ber va Bobur u narsa postlarni qachon yozgan? Shularni so'raymiz. From posts deb yozsak, u bizga hammanikini beradi. E'tibor bersangiz, mana hammani postlari kelib chiqqanini ko'rishimiz mumkin. Va undan tashqari, agar biz postlar degan jadvalni yaxshilab qarasak, ya'ni sxemasiga qarasak, u yerda user ID degan bo'lim ham bor. U user ID nima bildiradi? U aynan bizni users jadvalimizdagi ID, ya'ni o'sha post kimga tegishliligini bildiradi. Endi e'tibor bersangiz, ya'ni mana bu user ID bu mana bu postni kim yozganligi haqida aytib beryapti. Ya'ni mana bu postni birinchi ID'li odam yozgan ekan. Ya'ni bu bizning holatimizda Ali, 2 bo'lsa Lola, 3 bo'lsa Bobur va hokazo mana shu yerda har xil raqamlar bor ekan. Demak, bu tushunarli bo'lsa, endi biz keling Boburni postlarini bilmoqchimiz, ya'ni nechtaligini. Bu yerda nima qilamiz? Where kalit so'zini yozasiz va user ID'si kimniki 3 bo'lsa, ya'ni 3 ga teng bo'lsa, shular barcha postlarni aynan ID'sini ber, user ID'sini ber, title'ni ber va created at, ya'ni qachon yozilgani haqida ma'lumotlar ber desak, mana. Ya'ni ko'rib turganingizdek, user ID faqat 3 ga teng, lekin postni o'zini ID'si bor. Bu alohida mavzu. Ya'ni postni ID'si alohida, userning ID'si alohida. Biz hozir ikkita jadvallarni bir-biri bilan bog'laganmiz. Shuni hisobiga siz mana shunday imkoniyatga ega bo'lasiz. Ya'ni bunday narsalarni ko'ra olasiz. Yokida 8-chi, ya'ni 8-chi user ID'li odamni postlarini ber desak, mana shu 8-chi user ID'li odamni postlari faqat mana shulardan iborat ekan. Demak, where kalit so'zi aynan maxsus elementlarni topish uchun ishlatilar ekan. Yokida siz umuman user ID'dan tashqari title misol uchun content marketing degan sarlavhali barcha postlarni menga bergin deb aytsangiz bo'ladi. Content marketing misol uchun. Demak, ko'rib turganingizdek, faqat bizda bitta shunaqa post bor ekan. Aynan shuning uchun shunaqa qiymat berdi. Va siz bunday so'rovlarni juda ham ko'p bajarishingiz mumkin. Ya'ni istalgancha kombinatsiya qilib bajarib ko'rsangiz bo'ladi.